Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, ushbu video roligimiz Sofirda yurgan, aynan Rossiya yurgan yurtdoshlarimiz uchun foydali bo'ladi deb o'ylayman va shu video rolikni like bosib qo'llab-quvvatlashingizni kutib qolaman. Vatandoshlar, juda ham ko'p yurtdoshlarimiz xabari bor, bilishadi. 1 yil Rossiya territoriyasida ishlagandan keyin albatta qonun bo'yicha yezviz qilib kelish kerak, kirdi chiqdi. Bu boshqa shaharga, masalan, Qozog'istonga, O'zbekistonga va hokazo davlatlarga chiqib kelish mumkin. Juda ham ko'p yurtdoshlarimiz esa aynan avtomobillar bilan Qozog'istonga chiqib kelishadi. Men esa boshqa variantini taklif qilmoqchiman. Hozirgi kunda yurtdoshlarimiz aynan samolyot variantini tanlashyapti va samolyot bilan Gruziyaga, Tbilisiga kirdi-chiqdi qilib kelishyapti. Bu birinchidan qulay, ikkinchidan komfortli. Masalan, samolyotga o'tirdingiz, bordingiz, o'sha kunning o'zida yana qaytib kelasiz. Hech qanaqa noqulaylik, diskomfort yaratmaydi. A mashinada bo'lsa, hozir yana qish, o'zingizlar tushunasizlar, avariyalar ko'p. Qishda yana kirdi chiqdi qilib kelish juda ham qiyin, mashinada 3 kun yurish, tuda обратно, yana har xil mayda chuda расходlar va hokazo. Endi ko'pchilik qiziqishi ham mumkin, Gruziyaga kirdi chiqdi qilib kelish narxi qancha bo'ladi deb. Do'stlar, shuni aytib o'tamanki, mashinaga qancha pul sarflasanglar shu Qozog'istonga kirdi chiqib kelishga. Shuni bir hisoblab ko'ringlar. Xuddi shuncha pul sarflaysizlar. Agar zaraniya oldinroq, bir oy oldin bilet top qo'ysanglar, 6000-7000 ham bilet olsa bo'ladi. Tuda обратно samolyot bilan Gruziyaga. A mashinani o'zingizlar bir telefon qilib so'rashingizlar mumkin, necha pul bilan kirdi chiqdi qilsa bo'ladi. O'ylaymanki, mashinani ham narxi hozirgi kunda kirdi chiqdi 7000 rubl bo'lyapti. Baribir yo'lga sarflaysizlar, yeb ichish, yana kichkina-kichkina расходlar chiqib qoladi baribir. Hozirgi kunda esa 7500, 8000, 9000, 12000 gacha Gruziyaga bilet olsa bo'ladi. Samolyot bilan borib kelishyapti juda ham ko'p yurtdoshlarim. Yana aytishlar mumkin, masalan, Gruziyaga bir kunda borib, bir kunda qanday qilib borib kelsa bo'ladi. Shunaqangi reyslar bor. Masalan, ertalab uchadi, soat 7 ga uchsa, допустим, 3 soat uchadi, 10 ga qo'nadi, 11 ga yana обратно reys bor, Sankt-Peterburgga yana 11 ga qaytib keladi. Oralig'i 1 soat reysdi. Borib tushgan bilan qaytib kelish 1 soat oralig'ida. Ko'pchilik aytishyapti yana biz ulgurmayapmiz. Masalan, biz borib Tbilisiga tushyapmiz u yana 1 soat ichiga qaytib kelishga ulgurmayapmiz. 6 soatligi bormi? Bor, unaqa reyslar ham bor, lekin 1 soatga ulgurish uchun oldimiz kelsanglar, yana tushuntiraman men qanday qilib shu 1 soat oralig'ida qaytib uchib kelishingizlar mumkinligini. Balki bu ma'lumotni ko'pchilik yurtdoshlarimiz bilmas. Shunga yetkazib qo'ysanglar yoki tushuntirsanglar, mashina bilan Qozog'istonga borib kelgancha Tbilisiga kirdi chiqdi qilib kelgan, bu juda ham yaxshi bo'ladi. Yana komfortli samolyotda. Har xil yo'lda hodisalar bo'lmaydi. Endi misol samolyotdan ko'ra mashinalarda ko'proq har xil hodisalar bo'ladi. Yana 3 kun diskomfortni borib kelish, o'ylaymanki, juda ham ko'pchilikka qiyinchilik tug'diradi. Yana ko'p yurtdoshlarimiz xafa bo'lishyapti, telefon raqamlarini ko'tarmayapsizlar, telefon qilib tushunmayapsiz sizlarga deb. To'g'risini aytsam, do'stlar, hammaga fizikki javob berishga ulgurmayapmiz. Shu bilan bir qatorda oldimizda odamlar bo'lsa, javob bera olmaymiz. Ko'pchilik ham, o'zingizlar ham kelib guvohi bo'ldinglar, haqiqatan ham telefonni ko'tarmayotganingiz sababini tushundik deb. Agar imkoniyatingizlar bo'lsa, bilet olish olmoqchi bo'lsanglar, bir oy oldin, 15 kun oldin yo 3 kun oldin to'g'ridan to'g'ri olimizga kelaveringlar. Sankt-Peterburg shahridamiz, metro prospekt prosvещенияda. Shuni metrodan chiqqanda Targovo Center bor, Nord degan. Shu Nord 2-chi etajdamiz. Nordda yurgan ahramonalardan so'rasanglar, aviakassa qayerda deb ko'rsatishadi. Kelib bemalol sotib olishingiz mumkin. Shu variant qulayroq bo'ladi sizlar uchun ham, biz uchun ham. Narxlar baribir nisbatan boshqa aviakassalarga nisbatan sal arzon. O'zingiz o'ylab ko'ringlar, mashinada Qozog'istonga kirdi chiqdi qilib kelish yaxshimi yoki samolyotda bir kunni borib Tbilisiga borib kelish yaxshimi? O'zingizlar tanlaysizlar, lekin narxi bir xil. E'tibor beringlar, narxi bir xil tushadi. O'ylaymanki, bu yerda ochividno hammasi. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha, xayr vatandoshlar.